O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 33 yilligi munosabati bilan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadi hududida jahon standartlari asosida barpo etilgan xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish maydonchasi hamda zamonaviy sport zali foydalanishga topshirildi. Andijon viloyati sektor rahbarlari ishtirokida bo'lib o'tgan marosimda viloyat hokimi Shuhratbek Abdurahmonov so'z olib, fuqarolarning tinch va osuda yashashlarini tunu kun ta'minlashda kamarbasta bo'layotgan ichki ishlar organlari xodimlarining zahmatli mehnatlari alohida e'tirof etilib, barcha xodimlar mustaqilligimizning 33 yilligi bilan samimiy tabriklandi. Shundan so'ng Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadi xodimlari tomonidan ko'rgazmali tarzda xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish shartlari bajarildi. Shuni e'tirof etish kerakki, o'tgan 2023 yilda Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida dunyo maxsus bo'linmalari o'rtasida o'tkazilgan xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish musobaqasida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadi maxsus bo'linmasi ham qatnashib, faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Quvonarlisi ushbu g'alabaga Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadi xodimlari ham o'zining munosib hissasini qo'shishdi. Tadbir davomida xodimlarning sport mashg'ulotlari bilan doimiy ravishda shug'ullanib, jismoniy chiniqishlari uchun yangitdan zamonaviy ko'rinishga keltirilgan sport zalidagi barcha shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishildi. Bundan tashqari sektor rahbarlari hamda tashrif buyurgan boshqa mutasaddilar e'tiboriga yuziga kelishi mumkin bo'lgan xavf-xatarlarga o'z vaqtida qarshilik ko'rsatish hamda barham berish maqsadida maxsus rejaga asosan ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 33 yilligi bayrami munosabati bilan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbarlik otryadi hududida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusiga asosan xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish majmuasi hamda yangi zamonaviy turdagi sport zallar qurib, yangitdan foydalanishga topshirildi. Ushbu yangi foydalanishga topshirilgan majmualar xodimlarimizning jangovar hamda jismoniy tayyorgarliklarini oshirish nostandart vaziyatlarda to'g'ri qaror qabul qilishlari uchun xizmat qiladi. Bizga yaratib berilgan shart-sharoitlardan unumli foydalangan holatda xalqimizning tinchligi hamda farovonligi yo'lida bor kuch g'ayratimizni safarbar etamiz. Darhaqiqat jahon standartlari asosida barpo etilgan ushbu xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish maydonchasi hamda zamonaviy sport zali xodimlarning jismoniy va jangovar tayyorgarligini yanada oshirib, xalqimiz tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash yo'lida xizmat qilishi shubhasizdir.